Bugungi asal klientim kelibdilar, mani o'zgartirib bering, chiroyli qilib bering deb kelibdilar. O'zgartirishga harakat qilamiz. Qanaqa obraz xohlaysiz, Asal? Ko'p kuzatyapman Instagramingizda ham, Telegramingizdagi analarni, videolarni kuzatyapman. Hammani judayam yosh qilib qo'yapsiz. O'shanda men ham judayam yosh ko'rinmoqchiman. Nechaga kirdingiz? 35ga kirdim, 25. 20 yosh qilib qo'ying. Xohlayman. Judayam yaxshi, 18 yosh bo'lsa, undan ham zo'r. Har doim ayollarimiz yosharib yursin. O'zi Rahmat. yoshsiz, yana ham chiroyli qilib beraman. Rahmat. Mana tayyor holatlari. Harakat qildim yoshartirishga, chiroyli qilishga. O'zi chiroyli edilar, yanayam qo'shimcha qilib chiroyli qilib berdim. Yoqdimi obrazim? Judayam ajoyib. Rahmat, qo'llaringiz dard ko'rmasin. Kutganimdan ham a'lo. Rahmat. Tug'ilgan Ishlaringizga kunlarga. omad. Rahmat, sizga ham tug'ilgan kunlarga yaxshi borib keling. Rahmat. Qo'lim dard ko'rmasin, a? Albatta.